Internet tarmoqlarida keng tarqalgan va muhokamaga sabab bo'lgan Olmazor tumanidagi dorixonalardan birida bo'lib o'tgan holat yuzasidan sud majlisi bo'lib o'tadi. Jarayon bilan esa bevosita tanishib boramiz. Bo'lib o'tgan holatni eslatib o'tadigan bo'lsak, 2020-yil 10-iyul kuni soat taxminan 12:30 larda Olmazor tumanida joylashgan Farm Health mas'uliyati cheklangan jamiyatga tegishli dorixonaga 1956-yilda tug'ilgan G'ofurjon ismli shaxs kirib, dorixona oynalarini sindirib, sotuvchi sifatida shu joyda bo'lgan farmatsevtga tan jarohati yetkazib, dorixonaga tegishli boshqa buyumlarga ham zarar yetkazgan. Sud majlisida sudya har ikkala tomonlarning sudga taqdim etgan hujjatlari va ularning mazmun-mohiyati bilan yig'ilganlarni tanishtirib o'tdi. Tomonlar birin-ketin minbarga chiqib, bo'lib o'tgan holat yuzasidan o'zlarining tushuntirishlarini bildirib o'tishdi. Inyeksiya holatida chiqadi, atrofini sulfat mana. Bu necha? Bu inyeksiya. Bunga foyda yozilmaydimi? Mana glazna kapliga yozilmaydi foyda. Aha. Atrofini ampulaga yozildi. Necha o'sha? 0.1 deb yozilgan. Ichini hisoblasangiz 1 mg'da bir hisob kitob qilsangiz, bu ham 0.1 ga to'g'ri keladi. Qancha vaqtda nima ta'sir qildi? 15 minutda butun tana qizarib, bo'g'ilib qoldi bu. Men hozirgi paytda ko'zi yaxshi ko'rmayapti, yaqin. Sud jarayonida tomonlar himoyachilari o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Bundan tashqari, dorixona egasi ham so'zga chiqib, keltirilgan zararni to'liq qoplab berishlarini so'rab sudga murojaat qildi. Tomonlarning so'zlari va ish hujjatlari bilan tanishib, Olmazor tumani ma'muriy ishlar bo'yicha sudi raisi quyidagicha qaror qabul qildi. Sultonov G'afurjon Kamilovich O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-chi, 52-chi moddasining 2-chi qismi, 54-chi moddasining 1-chi qismi, 61-2 moddasining 1-chi qismidan nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni qasddan sodir etganlikda aybli deb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-chi moddasi bilan shu kodeksning 33-chi moddasini qo'llab, bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida, ya'ni 2.230.000 so'm jarima solinsin. Undan Pharmacy Help MCJ'ning foydasiga 852.770 so'm moddiy zarar undirilsin. Qarordan norozi tomonlar 2 oy muddat ichida, huquqbuzar esa qaror nusxasini olgan kundan shu muddat ichida ma'muriy ishlar bo'yicha Toshkent shahar sudiga murojaat qilish huquqiga ega ekanligi eslatib o'tildi.